Assalomu alaykum, hurmatli kanalim a'zolari. Katyol qishki utopleniya sistemada yana bir yangilik qildik. Shuni sizlar bilan ulashmoqchiman. Xo'p, qishloq joylarda hamma joy katyol qilgan paytimiz suv bilan isitmoqchi bo'lganimizda mana bu sirkularka nasos hozir ommalashgan samotyok o'zi aylanadigan sistemadan ko'ra hozir 80% mana shu nasos orqali aylantirish urfga kirdi, chunki bu ham yoqilg'ini ekonom qiladi, ham uylarni tez isishi, hamma uy bir xilda isishiga yordam beradi. Lekin bu sirkulyarkan asosimiz 100 vatt tokka ishlaydi, ya'ni sariq lampochkadan ikkitasini tokini ishlatadi. Svet o'chib qolsa nima bo'ladi? Mana misol uchun katyol mana hozir yonyapti, ochdi. Misol ichida olov bor-u, svet o'chib qoldi. Yo'q. Svet o'chib qoldi, bu aylantirmagandan keyin komanda bezapasnostdan ovoz chiqib, qaynab ketib, bir nimalar bo'lishi mumkin. Shuning uchun biz mana bunaqa samodelni UPS oldik, buni vodiyli bo'lib yasagan Firuz inventormi adashmasam shunaqa edi, mana nakalinkasi tushib ketib qolibdi. Mana bu o'sha akkumulyatordan doimiy energiya manbayini qilib beramiz. Hozir akkumulyatorimiz 90 amper. Mana shundan где-то bir 4,5-5 soat mobaynida uyimizga xo'p tok chiqazib berib turadi. Bu 2,5 kilovatlik bemalol hamma narsani ishlatadi. Xo'p, endi mana bunaqa aristollarni ishlata olmaydi-yu, lekin mana bunaqa nasos, svet, televizor, bemalol hammasini yoqadi. Ikkita televizor kamida oq lampochkadan 40 ta 50-tasini yoqadi. Bu hozir mana yashil yonib turibdi. Davlat toki kelgan paytda relya avtomatikasiga alishtirib, davlat tokiga uyga promoy davlat tokini o'tkazadi. Mana bunaqa suqib qo'ysangiz davlat tokiga. Keyin akkumulyatorni zaryadlashni boshlaydi. Xo'p, svet o'chib qolgan paytda akkumulyatordan 12 ni olib turib 220 ni uyga uzatib turadi. Endi biz hozir faqat nasos ko'lib qo'yibmiz. Mabodo svet o'chib qolsa, suv aylantirish uchun juda ham qulay, narxi ham yomon. Telefon nomerlari bor. Kerak bo'lsa, kommentariyada yozsanglar, ustalar telefon nomerlarini beramiz. Yaxshi sistema ekan, mana sinovdan o'tdi. Xo'p, zazimleniya berganmiz. Pechkadan, chunki pechkada tellarimiz turibdi. Mabodo yakarim tok qochsa, hech kim tok urmasligi uchun. Sizlarga ulashmoqchi bo'lganlarim shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa like bosinglar, kanalga obuna bo'lishni unutmanglar.